koronavirus. Uning qaysi jihatlaridan dunyo bugun bunchalik qo'rquvda? Ya'ni bu virus bizning tanamizga kirgandan keyin organizmimizga nima qiladi? Hozirgi videoda xuddi shu bilan tanishamiz. Koronavirus nafas yo'llari virusi. Shunday ekan, u eng birinchi tomog'imizni zararlaydi. Koronavirusning ko'payishi uchun bizning to'qimalarimiz zarur. Shu bois virus bizning shilliq pardalarimizdagi to'qimalarga yopishib oladi. Virus yuzida bo'rtib turgan proteinlar orqali to'qimalarimiz membranasi, ya'ni himoya pardasini yorib kiradi. U bizning to'qimalarimizga ko'proq virus ishlab chiqarishni aytadi. Shu asno tezda 10 mingdan 100 minggacha yangi virus nusxalari ishlab chiqiladi. Shundan keyin virus mezbon to'qimadan chiqib, uni yakson qiladi va yonidagi qo'shni to'qimaga hujumga o'tadi. Xuddi shu vaqtda bizning tanamiz virusni ilg'ab qoladi va unga qarshi yallig'lovchi javob chorasi beradi. Tomoq og'riy boshlaydi. Bu yerdan u havo yo'li orqali o'pkaga tushadi. U bronxial quvurlar devorlarining shilliq pardalarini ham yallig'laydi. Natijada biz yo'tala boshlaymiz. Xuddi shu vaqtda tanamiz yallig'lanish yordamida virusga qarshi kurashni kuchaytiradi. Isitma boshlanadi. Shu nuqtada o'zimizni haqiqatan kasal his qilamiz. Ishtahamiz bo'g'iladi. Esda tuting, Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra kasal bo'lganlarning 80% uni yengil o'tkazadi. Ayrimlar ilg'amasligi ham mumkin. Ba'zilarda yo'tal, isitma, kam hollarda esa zotiljam kuzatiladi. 14% bemorda bu nisbatan og'ir kechadi. Odamlar nafas olishga qiynaladilar. Lekin 6% bemorda koronavirus juda og'ir oqibatlarga olib keladi. Bu odamlarning o'pkasi va boshqa a'zolari ishdan chiqishi mumkin. Septik zarba bo'ladi va o'lim xavfi kuchayadi.